Salom, sizlar bilan Alibek Player va men bu yerda kompyuter o'ynab o'tirgandim. Bugun nima qilsam ekan? Ya, hech yo'q. Salom, men bu qishloqqa yangi ko'chib kelgan edim. Menga Ketib qolamiz. Menga 20 ta zumrad evaziga uy qurib bera olasanmi? O'ylab ko'raychi. Ha, qurib bera olaman. Uyga borib instrumentlarni olib kelish kerak. Video olyapsiz. Mana shu yerda bo'ladimi? Ha, shu yerlar bo'ladi. Yaxshi, unda men qurishga ketdim. Menga kirka uchun olmos kerak. Olmosni esa men mana bu yashirin joyda saqlayman. Hech kim topa olmaydi. Verstak taqib qo'ysam ekan, ha mayli. Mana olmosli kirka yasaymiz. Endi ozroq blok to'plab kelish kerak. Sizlarni vaqtinglarni behuda o'tkazmasdan pauza qilib turaman. Ha, mana kech ham tushib qoldi. Ertalab davom etamiz. Va ana ertalab bo'ldi. Qayerda aytayotgandi? Esimga qolmadi. Man shag'li qilaman. Shag'li. Ha, yoqdimi jitir? Nega boshqacha kiyinib olding? Ha, endi men ham narsa sotaman. Men ham sotuvchi bo'ldim. Yaxshi narsalar sotmaykansan. Ha, endi zumradlarni ber. Ha, mana.